Assalomu alaykum. Nishonda ko'rsatuv yana bir xonadonga kirib bormoqda. Bu safar faqat to'rt bilan emas, Gul bilan ham. Bu xonadonda istiqomat qiladigan bir xonandaning qaynonasining bugun tug'ilgan kuni. Mehmonlar ko'p va biz intervyuga keldik. Dildora Niyozovani xonadondamiz. Remont bo'layotgan ekan, o'shuncha ko'p joyni ko'rsatmaymiz. Lekin hozir boyota boyopala qani? Знаешь, кем кто ладно? Ассаламу алейкум. Наконец-то, наконец-то. Бу сизге эмас, бу. Бу кимге? А, ойжон тугылган кунлари. Рахмат этибор. Сиз қатдамдингиз мен ойжон тугылган кунларини. Энди биз яхши ишлимизни биласиз. Вой, қойли, яхши инсонсиз. Яхшимиз. Шунинг учун ҳурмат қиламиз. Кузатамиз ижодингизни. Қўрқмайсиз. Адаси ойжон қандай? Ассаламу алейкум. Ана адаси ҳам бор. Адаси бор. Адасимиз бу юла қатдам бўлади. Йўқ, энди адасини камерага олинглар деган маънода буларга секин мен анақа бергандим, буни тушунишмади. Mana tug'ilgan kuningiz bilan tabriklar olib kelishni e'tibor qiling. Assalomu alaykum. Bu gullarni ochib tabriklaymiz. Arzimasa ham. Bu xonadonga bilishim bo'yicha yaqindagina ko'chib ketdingiz. Yaqinda mana o'zingiz ham ko'rdingiz. Avvalan bor assalomu alaykum. Hurmat qilganingizga katta rahmat. Yaqinda 31 kuni ko'chdim. Bitmagan xonadonimga ko'chdim. Yangi yilga sovg'a. Yangi yilga, yangilik bo'lsin hayotimda. Chunki 2019-yil menga juda ham ko'p omad olib keldi. Allohga beadad shukr. 2020-yilga bir yangilik bilan qadam bosay deb mana shu uyga ko'chib keldik. Tashqarida o'zingiz ham kirayotganingizni ko'rgan bo'lsangiz kerak, hali bitmagan uylarim. Lekin to'g'risini aytaman, oldin men qarshi edim. Men domni yaxshi ko'rardim, kamtarona yashashni juda ham yaxshi ko'rardim. Mana kamtarlik bo'ladi-yu. Mani u hayot xarakterimga mos narsa, kamtaronalik. Ko'p qavatli uylardan birinchi etajda yashardim. Hovlim ham bor edi-yu. O'zimga yoqardi. Lekin shunga amin bo'ldim, uchastka domdan yaxshi ekan. Sardor aka, men yomon ko'raman yolg'izlikni, to'g'risi. Bu xonadon nima kerak bor? Hech kim bo'lmasa deydi-yu. Agar odam xomiy qolsa, men yig'layman, to'g'risi. Uyimda hech kim qolmasa, men yig'layman. O'shaqa bir bo'lib qoldim. Bu qanaqadir, bunaqa menda xarakter yo'q edi. Oxir kun, oxir paytda o'shaqa xarakterli bo'lib qolganman, o'zim ham bilmayman nimaga. Insonlar bilan yashasang deyman. Yoningda hamisha kimdir borligini his qilib tursang, kimgadir kerakliging. Xo'jayinim bor, taqa o'ylamay yolg'iz ekan. Yo'q, ko'rdik, xo'jayiningizni nimaga endi? Bilmadim. Qolmasa yig'lash, bunaqa xarakterizdagi tubdan o'zgarish nima bilan bog'liq bo'ldi? Ko'nglimcha bo'shab boryapti. Nimagaligini bilmayman. Keyin qo'shnilarimda mana qo'shiq aytgan sari inson shu qo'shiq ham o'zini xarakteriga ta'sir qilsa kerak deb o'ylayman. Teskari emasmikan? Yo'q, mana mana shu qo'shiqlarim ota-ona haqida, ota haqida, oxirgi kun qo'shiqlari. Men bu qo'shiqni o'zim yozmaganman. Bu qo'shiq menga berishgan. Balki ish dardingiz emas. Men dardim emas bu. Xudo saqlasin, hech kim dardi bo'lmasin. Hamisha ota-onaga mehr-oqibatli bo'linglik. Nima deydi? Hayotda hamma baxtli yashashligiga men taraf tilakdorman deydi-yu. Lekin o'sha qo'shuvlardagi so'zlar, qanaqadir ohanglar meni shunaqa qilib qo'yadi deb o'ylayman. Bilmadim, hozirgi paytda muhabbat, sho'x narsadan ko'ra mag'zun qo'shuvlarga shaydo bo'lib qolganman. Balki rostdan ham qaramanman. Qarish, yoshingiz necha deydi? 41 da. 41. Men bilan tengmiz 78-chi. 78-man. 78-man. Ha, endi yosh o'tibdi. Endi hamma meni o'ylaydiki, menga shu aytishadi. Hali ham o'sha kichkina qiz bo'lishadi-da meni. O'sha yosh ulg'aygandan keyin bar insonda xarakterli ham o'zgarib. Oldin bilardim, suhbatga chaqirgansiz. Hali gapirib ketaverardim. Yo'q, hozir o'ylab, qo'rqaman birovning dilini ortish, xato gapirib qo'yishdan, kimgadir azor berishdan qo'rqaman, to'g'risi bor-ku. Bu hammasi balki yaxshilikka deydi-yu. Men o'ylayman yaxshilikka bu. Onali bar, balki ona bo'lganimdandir. Farzandlar. Oldin ona bo'lgansiz. Yo, ona ikkita farzand onasiman. Oldin bitta edi farzandim. O'g'lim bor edi. Hozir mana qizim bor. Necha yosh? O'g'lim 11 yosh, qizim 4 yosh. Balki onali mehrimandi ko'payib boryapti. Gormonal o'zgarishi? Yo, rostdan shu narsa ishonmas edim men. Men shunaqa bo'lib qolaman, odam ovil bo'ladi-yu. Unda ham unaqa bo'lmaganman. Lekin men san'atkorlik g'urur bo'ladi-yu. Men san'atkorman degan narsa hozir mana undan esimdan chiqib qoladi san'atkorligim, to'g'risi bor-ku. Ko'chada yursam san'atkorligimdan chiqib qoladi. Odamlar voy, siz qo'shig'ingizni yaxshi ko'raman demasa bor-ku. San'atkorligim esimga tushib qoladi. Endi baribir mas'uliyatsiz ko'payar ekan-da, yoshingiz o'tgan sari, bolalaringiz katta bo'lgan sari mas'uliyat oshib borar ekan. San'atkorlik g'ururi deyapsiz. San'atkorlik g'ururimi yoki kibrimi? O'sha kibr. Men uni adashtirdim. G'urur, o'sha kibr g'urur. Yo, g'urur emas. Kibr boshqa, g'urur boshqa. Kibr bo'lsa kerak. Manda bo'lgan o'sha kibr. Bu hamma insonda o'ziga yarasha bo'ladi u narsa. Lekin shu narsani men o'zimda sindirishga bar balki bordir. Men o'zim bu yerda hozir maqtanmanda u narsa yo'q demayman.
Lekin oldingiga qaraganda yo'q. Men kim bo'lsam ham insonman. To'g'risida mana shu faxrli insonga borganimda ham bo'lma, ketishim kerak, men Nodira guvoh, men ketishim kerak, Nodira ketaman. Sen o'sha yerda ayollar qo'shiq aytib bering, bitta qo'shiq aytib keting. Ko'rdim. Degandan keyin gapirib, ali ko'p ham xo'jayin aytadi, ko'p gapirsang kamroq gapiradi, ali ichida jo'shib ketgandan keyin urchi yuzaga ham chiqib ketib qolar ekan-da shu narsa. Ko'p gapiradigan xonandalarga qarab? Yo'q. Siz gapirmang. Yo'q, o'sha narsachi xarakterizdek o'z ichki tug'yonlaringiz bor-ku, ichida nimani his qilsangiz bor-ku, o'sha narsa baribir chiqib ketib qolar ekan tashqariga, yuzaga. Endi baribir xonanda ko'proq qo'shiq kuylash kerak deb, to'g'rimi? Endi men hamma aytadi, o'zingiz ham bilasiz, mening qo'shiqlarim ko'p, ko'p qo'shiqlarim hayotiy. Bu men qo'shiqni kimlar uchundir kuylamaganman hayotimda. Men hamisha o'zim hayotdan olib, o'zining muxlislarini topgan deb o'ylayman qo'shiqlarim. Dildora, hozir biz o'sha avval o'zi bolalik hovlida o'sganlik bilan aytganingiz, qayerdan, qayerda bo'lgan hovlingiz? Bolalik chog'larda. Ko'kchoq tepada bo'lgan. Shu ko'chaning yuzida yashardik. Siz Toshkentlimisiz? Men Toshkentlikman. Men Ko'kchoq Oqtepa mahallasida tug'ilib o'sganman. Mahallada. Men uchastkada necha yil yashadim? Charchab ketganimdan domiga chiqib ketgan edi. Mana endi mana necha yil deganda mana yana uchastkaga ko'chdim. To'g'risi yoshlik paytlarim esimga tushib ketadi, uchastkada yurganlarim. Hali ish qilganlaringiz bo'ladi-ku baribir. Men Toshkentda tug'ilib o'sganman. Borib turasizmi? Yo'q, sotib olganmiz. A, yo'q. Ota-ona mana nari betdi, mana ota-onam turishadi. Ha, yaqinroq bo'libdi. Albatta, aytmanku sizga, men juda ham ali nima deydi, qo'rqoqman, rosa qo'rqoqman hayotdan. O'shuncha ko'p narsada pand yeb qolganman. Hech sizni qo'rqoqdi bo'lmaydi, chunki men bilishim bo'yicha sizni xarakteringizni qanaqa ta'riflashadi hamkasblaringiz, o'g'il bola sifat, juda ham qattiq, lekin ali qat'iy bo'lib men shartga qo'shilmayman. Shartdagi uzib oladigan. Yo'q, noto'g'ri gap. Men juda ham o'ylab gapiraman. Haqiqat, masalan, kimdir menga nohaq gapirsa jahlim chiqishi mumkin, lekin sen menga shunaqa qilding, men unaqa emasman, bilsangiz kerak, men haqimda hech qanaqa piyaram yo'q. Har doimgidek birdek o'sha dildora, o'sha dildora. Unaqa narsa mening hayotimda yo'q, bo'lishni ham xohlamayman. Men juda ham chiroyli yashayapman dedi-ku. Men nihoyatda baxtliman. Bilasizmi nima bilan porlab chiqqan Dildora Niyozova? Mani nazarimda. Endi xafa bo'lmasangiz aytaman. Ne xafa bo'lmasam ham bo'lmaydi. Har Yulduz Usmonovani ovozi. Deyishganda, endi buni birinchi bir odam emasman, men sizga aytayotganda, ovozingizdagi haligi kuylash manerasi, hattoki tembr deydimi? Tembr. Tembr o'xshash. Shundan bilamiz va o'shanda haligi bir ro'mollaringiz bo'lardi. Ro'molli xonanda edingiz. Va intervyuingiz ham esimda. Men ro'molimni yechmasdan ijod qilaman degandingiz. O'shaqa deganman. Degansiz. Bitta narsa aytaman, hozir. Qanday ro'molingiz? Voy. Endi bitta narsa, o'ylayman, turmush qurgandan keyin balki xo'jayinim, balki mashq holatim balki yoqar. Turmush qurgan xonanda boshi yopiq bo'ladi deyshardi. Hozir albatta yo'q, hozir. Men o'sha paytda hozir ham bor, shu narsa bilan men kurashaman necha yildan beri. Men hissiyotga berilish menda juda emotsiya deydimi? Menda emotsiya juda ham boshqalarga qaraganda ko'proq bo'lsa kerak, o'sha hayotimda pantam beradi. O'ylamay ko'p gapirib qo'yaman-da. Faqat gapiraman-da keyin voy, nima men bunaqa deb qo'ydim deysiz. O'shanchi suhbatdan mana dasturxon suhbatdan ko'p qochaman. Juda ko'p suhbatga taklif qilishadi-da. Yolg'on emas, mana kimlar o'tmagan joyda o'tiraman. Qochib-qochib uchraganingizni qarang-da. A, men hurmat qilganim uchun, rostdan sardor. Men inson sifatida qo'rqmay gapirishni men hurmat qilaman, to'g'risi. Menda o'shaqa narsa shu anaqa menda yo'q. Godam aytaman, nima o'shaqa emas ekan xarakterim deyman. Ey, meni bo'ladi, balki o'zbek mahallada katta bo'lganimmi, tarbiya balki bizda shunaqa bo'lganmi ota-onamdan. O'shaqa tarbiya olganman balki-da. Men o'shaqa degandirman, o'sha paytda men ro'mol o'rab yurardim, to'g'ri aytasiz. Meni onam juda qattiq qo'l bo'lganlar. Juda ham qattiq qo'l bo'lganlar. Ro'mol, mana shu ko'ynagim kalta bo'lib qolsa, shimim ana bo'lib qolsa, onam qattiq qo'l bo'lganlar, har doim meni har bitta harakatimga e'tibor berganlar. O'shaning uchun o'sha paytda men ro'mol o'rayman, inson gapirasiz. Endi yomon narsadan asrasin, bu ro'mol ko'pda bir anaqa qiladigan, trevoga qiladigan bir muammo emas deb o'ylayman. Yo'q, muammo sifatida sol. Insonni ro'mol bilan qalbini o'lchab bo'lmaydi-ku, to'g'ri aytgandirman balki. Hozir ham uyda ro'mol o'rayman, to'g'risi. Hozir ham uyda ro'mol o'rayman. Lekin xalq orasiga hozir zamon rivojlanib ketyapti-da, masalan. Lekin bitta nargizaga qoyil qolaman. Ro'molini yechmaydi. Albon ayol. Men aytaman, ro'mol tizam etasizmi desam, yo'q, men shunga aytganman, aytilgan gap, otilgan o'q bo'ldi, men ro'molimni yechmayman dedi. Lekin men gapirgan bo'lsam eslolmayman, to'g'risi, balki aytgandirman.
aytganman endi to'g'risi zamon bilan hamna pastib lekin men o'sha dildora va ro'molimni yechganmanmi anaqa qilamanmi lekin mana o'zingiz bilasiz har doim harakat qilaman yopiq kiyinishga o'zimni obro'yimni topgan obro'yimni saqlashga har doim harakat qilaman masalan menga Alloh rizq bergan bo'lsa san'atim orqasidan avvalama Allohga shukr qilaman keyin xalqqa rahmat deyman keyin xo'jayinimga chunki agar mana shu uyga harakat qurmaganda men bu yerga kelmasdim menda xohisham bo'lmagan qilaman deganda kerakmasdirdim Eriz olgan bo'lib bu uyga yo birla mehnat qilib turmush o'rtog'im mana administrator menda ham prodyuser administrator menga nima deydi inson etadi-yu qarz ikki qo'ldan chiqadi bitta inson hech narsa qila olmaydi baribir shu ham sababchi avvalo mana bu taqdirim bu hammasi lekin yonimda aytadiku agar bitta yomon insonga uchrasang hamma yog'ing parokanda bo'ladi deydi agar shu taqdiring to'g'ri kelib plyus minus to'g'ri kelib qolsa gullab yashnayverasan deydi men o'ylaymanki shu plyus minusimiz to'g'ri kelib qolganmi deyman endi nima deydi mani o'sha topgan qilgan mehnatlarimni bor qilib mana shu uylarga keldim to'g'risida o'sha masalan manga qolganda adasi bo'laveradi shu yerda o'tiraveramiz nima keragi bor hashamatni nima keragi bor deyverardim lekin hozir aytaman yo'q yaxshi ekan chetkada yashasa odamga yoqar ekan san'atkorni baxti juda qiyinda ayol san'atkor ayniqsa bilasizku mana hozir qancha yosh san'atkorlarimiz go'zal chiroyli latofatligi ham bor kasofatligi ham bor hammasi bor lekin endi uchramasa yomon ekan deganda endi qiyinda keyingi on mani oldida chiqadigan sahnaga chiqadigan turmush qurishi qiyinroq shunda ko'pchilik shu san'at olamidan tanlaydi va ko'pchiligi keyin o'ziga administrator qoladi hech erish tuyulmaydimi sizga mana shunaqa gap so'zlar kimlargadir masalan gapirishadida ha eri yonida ko'ylagini ko'tarib yuradi administratori baribir ular endi baribir qanaqadir boshqacha turmush o'rtog'ini ideal ko'rishadida ko'pchilik san'atkorlar qanaqadir biron biznesmen bo'lsa kuchli bo'lsa shahzoda ovqatli shahzodani kutib haligi o'sha hammadaman deyman bo'lgan gah desa qo'liga qo'nadigan to'r desa o'tiradigan hamma ayolda bo'ladi lekin turmush o'rtog'im instlarni bitirgan o'zi художник dizayner rassomchilikni bitirgan uyda ustachilik qilayotganlarda tanishganman choylab bergansiz choylab berganman somsa qilib berganman judayam yaxshi inson o'sha manga erish tuyulmagan o'ragansiz yaxshi o'rab olgansiz umuman man demayman deganman rost gap borku mani ish qilganimni ko'rib man bunaqa bo'lganda mani turmush o'rtog'im juda xarakterli mani hayot aytganim man gapirsam teskarisini qiladigan bola rostdan man shunga ko'nikdim deydiyu endi biza nima bo'lganda ham ayolmiz agar man san'atkorligimni pesh qiladigan bo'lsamda masalan voy man shuncha narsa qilyapman desam bu hayot ham bo'lmaydi hech narsa bo'lmaydi hammasi parokanda bo'ladi o'sha narsalarni hurmat qilib har doim o'zimga aytaman san sahnadasan uyda bu san turmush o'rtog'ing har tomonlama dunyoviy tomondan ham islomiy tomonda ham aytilgan er yarim pir deyiladi o'shaning uchun man turmush o'rtog'im instani bitirgan bo'lgani uchun manga to'g'ri maslahat bergani uchun hech qachon manga kim nima degan taqdirda ham hech qaysi quloq solmaymanki chunki mani shu darajaga kelishimga mani san'atimni yo'q qilib yubormagan to'g'risida borku shunaqalar turmush quradida yo'q bo'lib qoladi erga tegandan keyin e'tibor bersangiz san'ati yo'q bo'ladi lekin man xudoga shukur erishmagan ko'rmagan narsalarimni ko'ryapman birgalashib mehnat qilyapmiz u ham shunchaki bo'layotgani man bilan baravar yuradi man bilan baravar uxlamaydi nima uchun manga bu turmush o'rtog'imni begona yurgandan turmush o'rtog'ingiz yurgani yaxshiroq emasmi bundoq qarasangizda nimasi erishib bo'lishi mumkin bir bilan ahil bo'lsin mana hozir baxtli ko'raman ziyoda bor turmush o'rtog'im birga yuradi xolos qilaman gulsanam bor judayam ko'p bunaqa baxtli oilalar man shunga taraf nima deydi tilakdoshmanki birga bo'lsin asosiysi oila qo'rqsin tasavvur qiling mana aytyapsa erish tuyulmaydimi begona erkak bilan bitta mashinada to'yga borgandan ko'ra o'zingizni turmush o'rtog'ingiz bilan borganingiz qancha yaxshiroq masalanda manga bu baxt goda yurmayman deb qolsa man siqilib qolaman man san'atim ham kerak emas o'zimni ishimni qilaman deydida chunki uni kasbi bor o'zini mana shularni hammasini xo'jayinim qilgan mana shu dizayner deysizmi nimasi bo'lsa man tayyor uyga shunday olib keldi mana xotin dedi ko'r dedi shunday ko'rdim uchastkaga kelamiz adasing dedi yoqdi manga turmush o'rtog'ingizni deb ya'ni o'sha necha yillik prodyuseringizdan tohir akami dedilar tohir aka tohir akadan voz kechganingiz endi bu tushunarli hol hozir endi asoslab beryapsiz yoningizda u bo'lishi kerak rost ham o'zini eri bo'lishi kerak lekin boshqa tarafdan necha yil xizmat qilib necha yil sizga sodiq ishchi bo'lgan odamdan voz kechish ham va uni norozi qilish ham g'alati emasmi qo'shningiz ham bo'lgan ekanlar ko'z ko'zga tushgan
Yo, men xudo vijdonim qiynalmaydi. Avvalambor joylari jannatda bo'lsin. Men u insondan ko'p yaxshi nima deydi? Yaxshi tomonlarini olganman. Yaxshi nasihatlar ham berganlar, lekin hozir noto'g'ri gap ketdiki, men tashab ketmaganman. Ulaman tark etganlar, joylari jannatda bo'lsin. Ulaman tark etganlar. Men to'g'rigan tark etmaganman. Turmush qurganimdan keyin o'shaqa vaziyat bo'lgandan keyin ular boshqa san'atkorlar bilan ishlab ketdilar, u menga og'ir botdi. Keyin farzandli bo'ldim. Chaqirdim 1-2, kelmadilar. Shu bilan keyin yo'q, qiynaldim. Mana bilgan bo'lsangiz, 2010-yili farzand tug'ib, ilk bora to'xtab 0-dan konsert berganman. Ikkinchi kunim konsertim atmen bo'lgan. Bo'lmagan. Endi qo'rqmasdan endi barot san'atsiz yashamayman. Qo'yganman. Ikkinchi kunim atmen bo'lib, sekin-sekin mana men bo'ldi, endi o'zimni tikla olmasam kerak. Endi men boshqa endi baribir bilasizmi san'atkor uchun bu narsadan baribir gapirishim noto'g'ridir, lekin bu bor haqiqat. Men juda yomon tushkun ahvolga tushib qolganman. Bu narsa san'atkor uchun juda og'ir narsa. Lekin mana 2012-yilda yana 3 kun konsert berdim. Keyin yana konsertlar berdim. Anshlag konsertlarim bo'ldi. Xudoga beadad shukr. Mana hozirgi kunda agar masalan endi balki-da hech narsa bo'lmaganda menda masalan ijodim bo'lmasa, siz menga kelib suhbat qilarmidingiz? Qilmasdingiz. Yo, rost, bu narsani achchiq haqiqatni tan olishdan bilishim kerak-da. Masalan, ijod qilmasam, ijodim 0 bo'lsa, men nima qilasizki, men bilan suhbat qilaman? Nima qiziqib bor? To'g'rimi? To'g'ri. Nima uchun tushkun ahvolga tushgan? San'atingiz bor, ovozingiz bor, nimani yo'qotishingizni yo'qotmagansiz. Sahnada siz tasavvur qiling, konsertingiz bo'yotdi, odam kam sahnada. Men o'sha sahnalarni ko'rib, qadam qo'yib keldim. Men yig'lagan o'sha yerda sahnada o'zimni tashlab yuboray deganman, lekin o'sha bo'ldi, sahna parda ochildi, turishingiz kerak o'sha yerda. Ha, odam kam. Odam kam. Kam odam, balkonda odam yo'q. Lekin o'sha birinchi konsertim reklama to'xtagan. Tohir aka hamma reklama to'xtatganlar. Nimaga? Hamma yon to'xtatdi shekanlar. Endi insonda bo'ladi-ku baribir. Masalan, men ijod to'xtatganman. Men bilan tirikli bo'lgan Tohir akada. Xo'p, chaqirib olsa yo'q deyaptilar. Tug'gan, men to'yga chiqmaganman, ikki xat bo'lganimdan keyin. Homilador bo'lganimdan keyin men to'ylarga chiqmaganman. Men xo'jayinim ruxsat bermagan. Beotaraf ham. Xo'jayinim chiqmaysan degan. Farzandni dunyoga keltir. Undan keyin chiqur. To'g'ri. Bunaqa ahvolda yurishing bu chiroyli emas. Degandan keyin o'sha men hamma yo nol to'xta, menda endi bar insonda bo'ladi-ku, tirichlik qilib turgan odam birdaniga bo'ldi men chiqmayman to'yga desiz, u hammaga ham og'ir botsa kerak masalan-da. Men ham shuni bo'ynimga olganman, men ham masalan o'sha xalqdan xizmatlarga borib tirichlik qilganman. Lekin hammasiga nuqta qo'yib, bolamni dunyoga keltirganman. Undan keyin hammasi nol bo'lib 2 yildan keyin Tohir aka bilan oxirgi konsertim 2006 bo'lgan. Undan keyin 4 yildan keyin 2010-yilda berganman. 2 kun konsert olgan bo'lsam, bir kunimda ham odam to'lmagan. Bundan san'atkor uchun bilasiz, bundan og'ir narsa bo'lmasa kerak. Lekin YouTube yo'q-da, xolisa yaxshi bo'ladi hammasi. Bu taqdir ekan, tashavaraman deganman. Haligacha men aytaman, san'at oson emas. San'atkor bo'lish juda ham qiyin. Balki repertuar sustroq bo'lgandir, chunki yodimda o'sha konsertda xorij qo'shiqlarni kuylashga majbur bo'lgansiz, menimcha Whitney Houston. Yo, men repertuar kam bo'lmagan. Yo, u uyilmas. U konsertim anshan konsertlar bo'lgan u konsertlarim. 2014-yilda konsert berganman. 2014 zo'r bo'lgan konsertim. 3 kun konsertim to'la zalda konsert berganman. Yolg'on gapirmayman, to'g'risini aytaman. 2016 ham 3 kun konsert bergan bo'lsam, juda chiroyli konsert bo'lgan. 2018-da ham konsert berdim, 2018-da. Unda ham to'la 3 kun konsert bergan bo'lsam, to'la sahnaga konsert berdim. O'sha 2010-yilda men uchun eng qo'rqinchli anu bo'lganda, ba'zi sahna ochilganda, sahnaga chiqqaningizda, parda ochilganda siz muxlislaringizni ko'rib xursand bo'lasiz. Tasavvur qiling, sahnada odam kam. Qanaqa holga tushasiz o'zingiz? Uni san'atkor biladi. Men hammasi uchun minnatdorman. Men hammasiga roziman. O'shaning uchun qachondir ketish kerak bo'lsa deydi-ku, men tayyorman deydi. Meni xalq chaqiryaptiki, men ijod qilaman. Chaqirmasa, meni yaxshi kuniga yetmasa bo'ldi, u shunaqa ham kerak emas, siz shunaqa ham yaxshirib qo'yasiz san'at. To'g'rimi? Sobiq prodyuseringiz olamdan o'tishidan avval hech murosalar yaxshi bo'lib, munosabatlar yaxshi bo'lganmidi yo'q? Yo'q, bo'lmagan. Men harakat qilganman, rostdan, men yolg'on gapirmayman, yomon ko'raman. Men har doim aytganman, Tohir aka, men sizni juda ham hurmat qilaman, chunki mana shu Dildora Niyozov tanishimga avvalo xudo bo'lsa, keyin shu inson sababchi bo'lganlar. Baribir-da, ishonma qo'shig'ini shu inson meni qo'limga olib berganlar. O'sha insondan olib o'sha menga qo'shiqni ettirganlar majburlab. O'sha qo'shiq meni xalqqa Dildora Niyozov bo'lishimga sabab bo'lgan. Sabab.
Nimaga nimani kechira olmadingiz? Shu turmushga chiqqandan keyin shu to'ylarga borib pul keltirmaganingiz bo'lganda-ya, sabab tushunishim bo'yicha. O'sha narsa bo'lgan. Men san'atga bo'ysunmay qolganman-da endi. Turmush qurganimdan keyin men har doim o'sha insonga 7 turmushga chiqqunimga qadar bo'ysunib yashaganman. Bo'ysunib yurganman. Nima desalar xo'p derdim. Hech qachon men yo'q degan, hech narsa bilan ishim ham bo'lmagan, hech narsani surishtirmaganman. Qatga borsalar o'sha yerga borardim, olib kelsalar kelardim. Boshqa hech narsa aralashmaganman. Endi siz turmush qurganingizdan keyin baribir hayot o'zgaradi-ku. Baribir oilangiz bo'ladi o'zingizni, to'g'rimi? Endi bilmadim, buni sabab dedi, lekin hech qachon men insonga yomonligim ham yo'q, men haligacha ham eslasam duo qilaman. O'zlarida qanaqadir insonda bo'ladi-yu, endi yoshi o'tgandan keyin xarakter bo'ladi. Kechiramiz, shu narsani menga qilib ketdi. Undan endi baribir bilasizmi? Inson masalan obro'mi shu qo'shiq sabab bo'lib men obro'm ko'tarilib xizmatlarga odamlar meni to'ylarga yetadimi? Baribir normal obro'ingiz bo'lgandan keyin, nomingiz bo'lgandan keyin bar o'zingizni stavkangiz bo'ladi. Baribir qaysidir ma'noda, to'g'rimi? Mandan keyin o'sha narsa bo'lmagandan keyin Tohir aka ancha mazara qochib qolgan. O'sha narsa keyin men bilan ham ajrab ketib qoldi. Bu bilmadim, hozir eslamayman ham chalkash taqdirlar. Eslashni ham xolamayman, sarta to'g'risi. Nimadan olamdan o'tdilar ular? Bilmayman ham daje, yurak kasal bo'lgan ekanlar. Infarkt o'shadilar-da. Infarkt o'sha. Balsida yotdilar, yotib. Ko'rgani bormasmiz. Ko'rgani bormayapmiz. Mammi? Ko'rgani yo'q bormaganman, rostdan. Xo'jayinim qo'ymagan. Yo'q degan. Chunki nima o'tgani endi o'zimiz bilamiz u narsani. To'g'ri. Gapirganimdan lekin hozir aniqlik kerakli joyiga hozir aniqlik kiritganingiz to'g'ri bo'ldi, chunki xalqda rostdan ham shunaqa yuradi degan. O'zini erga tegandan keyin o'zini nohaqlik qilgan deb o'ylaydi bir xillarda. Bir xil emas. Ko'pchilik. Ko'pchilik shunaqa deydi. Siz ham o'shaqa o'ylagan ekansiz. Yo'q, men o'ylamaganman, men surishtirdim. Men juda ham qo'rqaman biroq. Norozi qilsam, Sardor, bunda o'ylang. Inson astag'firolloh deyman. Endi ular o'zi savol bermagan ekan-da, bu savolga yetmagan. Ular ham hammasini savol uchun vaqt ko'rsatdi dedi-ku. Vaqt deyman, men hech qachon birovga yomonlik qilmaganman. Aytaman-ku. Qanaqa qilib inson unib o'sishi mumkin? Kim bilan norozi qilib, siz qanaqa qilib unib o'sasiz? Men bilmadim, men shu narsani hazm qila olmayman. Men u insondan yaxshi narsa ham olganman. Tushunmovchilik ko'p vaziyat bo'lgan. Endi u gaplarni men hozir bitta aytsam, men insonni ruhiga hurmatsizlik qilgan bo'laman. Men o'sha chun narsani xohlamayman, to'g'risi. Hozir kunim bilan yashayman. Endi balki men ham yoshlik qilib xato qilgandirman. Lekin hech qachon hali shunaqa qilaman men, mana shunaqa o'chim, men unaqa narsadan juda ham yiroq insonman. Juda ham yiroq insonman. Ko'p narsani menga nimalar bo'lgan bo'lsa, men san'at olamiga kirganimda nimalarni ko'rmagan bo'lsam, hammasiga ko'zimni yumganman, to'g'risi. Shunaqa qiyinchilik ko'rganmiz san'atda. Albatta. Men prosta siz bilmaysizki nimaga. Men jim qizman. Agar men hammasini aqladigan, pressalar qiladigan bo'lsam, sizlar men haqimda ko'p narsa bilardingiz, lekin men unaqa ayolmasman. Hamma narsani shunday qo'yaman, bo'ldi, vaqt. Men yaxshi ko'raman suvni sokin oqishini. Bo'lishini menga yoqmaydi. Men sokin yashashni yaxshi ko'raman. Tinch bolalarim bag'rida, bolalarim bilan birga. O'shalarni ularning qismatiga ham ta'sir qilmasin men hayotim. Ular menda hamisha faxrlanib yashashini xohlayman, to'g'risi-da? U oson hozir bir og'iz gapim bilan bor-ku, hamma yer rasvo qilishi mumkin, to'g'risi-da? To'g'risi. Lekin nima keragi bor? Nima keragi bor? Jim yashashni xush ko'radigan Dildoraning chap yuzidagi, ko'zini oldidagi jim turgan chandiq qanday tarixni so'zlaydi? A, bumi? Men yoshligimda og'ir kasal bo'lganman. San'atdan yemaganmisiz hech qilib? Yo'q. Turmush o'rtog'ingiz yemillami? Men Xudo bir asragan onam uchun o'zi bitta qizman oilada, onam bittagina qizim. Adasi Latif, yo'q, kirib gaplashing, yo'q, chiqib suhbat qila olmaymiz hozir. O'shani konsentratsiya qilib. O'shaqa chiqib eshikni yopib gapirsangiz yaxshiroq bo'ladi, suhbat buzilyapti-da. O'shaning uchun nima deyotgan esimdan chiqdi, to'g'risi. Turmush o'rtog'ingiz urmaganmidilar, deyotdim. Bu savolni endi olib tashlayman. Yo'q, yo'q, men bo'lmagan-ku, lekin kalta ham yibtiraman lekin. Yo, ishonmayman. Sizmi? Man deng. Bunaqa xarakter bilansiz. Man, yo'q. Baribir ichingizdagi vulqoniy sezilib turibdi-da. O'sha kuch bilan yashamanman-da, o'sha kuchim bo'lmaganda men bunaqa kunlarga yetib kelmasdim. Bitta qarashingizni o'zida o'sha hamma bo'ladi-da. Menga ko'pchilik shuni savol etishadi, men xursand bo'laman bilasizlar, nima aytishadi. Oldingi Dildoradan hozir Dildora bizga yoqadi deydi. Gapirishlaringiz, umuman u paytda o'zim rasmlarimni ham ko'rsam bor, to'g'risi bor-ku, yoqmaydi o'zimga. Qanaqadir balki hozir ham shu narsa bordir menda. Qolay insonda qoladi-ku, bir pas o'zgarib qolmaysiz. Hozir nima deydi endi kimdir yoshligida hammaga ali yosh, chiroyligi voy deydi-ku, yosh o'tib bunaqa bo'lib qoldi. Lekin men xursand bo'laman, muxlislarim oldiga borsam
qaytingiz siz naqada rasa chiroyli ekansiz, yoshligingiz rasa xunuk bo'lgansiz bor-ku. Shunaqa odamga g'alat ta'sir qiladi-da. Mana shu savolni bermoqchi edim. Men sizni doim kompleksli ayol deb o'ylardim-da, oldin. Chunki so'nggi paytda ham kuzatyapman, atingdan kelishtonni tayinlayapman, shu gapni ko'p qaytaryapsiz. O'y nima gapi? Ya'ni so'nggi payt anaqa chiroyli deyshyapti, oldingi rasmlarga qarash xolamasin deganingizdan oldin kompleks bo'lgan. Va hattoki qaysidir intervyuda aytgan ekansiz, xunukman dedi. Shunaqa deyishardi menga. Men hech kim chiroyli. Bu kompleks bo'lganmi? Meni nazarimda xunuk ayolning o'zi bo'lmaydi. Men shunchaki o'ziga qaramagan bo'lishi mumkin. Yoki stilini topmagan. Men qaramasdim o'zimga, Sardor, to'g'ri aytibsiz. Men hech ham shu ro'molni urardim. O'sha xizmatlarga borsam ham, hamma shu administrator, shu Tohir aka ham rahmatli, o'zingga qaragansan, bo'laveradi deb keturardim-da. Endi albatta o'zingizga qaramaganingizdan keyin inson xuno bo'ladi. Mana hozir imkoniyat kengaygan sari, insonda mehnat qilganingizdan keyin imkoniyatingiz kengayadi baribir. O'zimga qarashga, xohlagan narsamga kiyishga qurbi oldilar endi baribir ota-onam nazoratda bo'lganman. Ota-onam ko'p meni nazorat qilishgan. Har bitta gapim, har bitta kiyinishim hammasi uchun nazoratda bo'lgandan keyin boru. Bab o'ylaysiz-ku hamma narsani. Hozir endi unaqa kompleks yo'q, endi qo'rqaman hoj endi unaqa orchi gap gapirishga ham, lekin baribir mustaqilman. Mustaqilman. Chunki hamma narsa o'ylagan, nimaiki Xudodan so'ragan bo'lsam, sekin-sekinlik bilan hammasi bo'yotgan uchun men balki shuning uchun ham xotirjam bo'lsam kerak-da, hali bemalol fikrlarimni qo'rqmasdan gapirayotgan bo'lsam kerak. Lekin asosiysi unaqa plastik jarrohlikni umuman ko'rmayapman, hech narsa o'zgarmagan, o'sha yuz shunchaki rostda ham haligi, balki rostdan shu qiz dunyoga keltirganingizdan keyin qanaqadir gormonal qanaqadir o'zgarish, ichki dunyoyingiz o'zgarib, menimcha qizingiz bormi? Go'zal, xudo xolasa endi. Xudo xolasa. Qizli bo'lgandan keyin qiz bolanichi anaqasi ham dunyosi boshqacha bo'lar ekan-da. Qizimdan keyin haqiqatdan uni gaplari, uni o'ziga qarashlari, uni manieralarini ko'ribchi, men ko'p narsa oldim. Qizimni ko'rsangiz bor-ku, hali bunaqa emas-ku qizim. Shunaqa bir o'zini prinsessa deb tutadi-da. Nahotki shu qizchalik ham yo'qmanmi deyman. Ana-ana kim tarbiyalaydi? Yo'q, rosta. Men aytaman, yaxshi. Bo'xlar zot tug'masmi deysiz qizni? O'shani aytsangiz-chi. 37 deb tug'asmi deyman. 37 yoshda. 37 yoshda tug'ganmi? Hozir qani agar yana 37 yosh bo'lib qolganimda yana bitta tug'ardim, lekin imkoni yo'q. Bola bilan hayot qiziq. Agar yosh bo'lganimda yana tug'ardim deydi-yu. Men hayotimda ko'p narsalar meni hayotim o'zgarishimga qo'shqilaringiz ham o'zgardi. Zamonaviy ashlolar boshladi. Zamonaviy qilmaganman, qolmaganman. Hammasiga nimadir sabab bo'ladi-yu. Sabab bo'lib ketib qoldi. Oilaviy sabab bo'ldi. Endi hammaning oilasida bo'ladi-ku baribir. Har bir hech kimning oilasi ideal. Men seni sevaman. Siz meni sevasizmi deb yashamaysiz-ku. Gap ham eshitasiz. Kalta yamingiz kerak bo'lsa, bu o'zingiz ham otib qolasiz bu narsani. Yo'q, xudo saqlasin, men xayolman. Endi tursin etvuring endi. Shuncha narsa aytgan. Sardoma unaqa emas. Men bu hamma narsani ochiq oydin gapiraman. O'sha anu bo'lsin deb to'g'risi bor-ku, yashirmayman, to'g'risi aytaman. Hecham urmaganmiz turmush o'rtog'im. Yo'q, astag'firulloh. Hech narsa otmaganmiz. Yo'q, turmush o'rtog'im qattiq qo'l. Mayli, ishondim. Yo'q, ishoning, to'g'risi aytibman. Yo'q, turmush o'rtog'ingiz qattiq qo'l. O'sha narsalar sabab bo'lib, mana shu armon qo'shig'i yaraldi. Oradan vaqt o'tib, mancha aytaman-ku, ko'p narsadan o'zimga aytadi-yu, kuymasam kuylamayman dedi-yu. Inson san'atkor ozgina kuyib ham turish kerak ekan-da, yomon ma'noda emas. Sinovli ham bo'lish kerak ekan-da. Nimaga nimadir bo'lmasa, nimadir bo'lmaydi dedi-yu. O'shanga o'xshab nimalardan kuydingiz? Endi o'zimga o'sha qo'shiq yoqib qoldi. Menga nimadir u qaysi ashlaydi? Menga qo'shilib yig'ladi osmon qara, yuragimda dard seni o'ylab yara. O'shanda erim ketib qolgan edi. Yo, endichi bitta narsada bu narsani nima qilaman men? Hali voy biz zo'rmiz, men to'g'ri gap aytaman, bo'ladi, arazlaymiz, yarashamiz. O'sha paytda urushib qolgan paytimiz bo'lganda, ozgina kelishmovchilik bo'lib qolgan. Qayda borgansiz? Astag'firulloh, unaqa savol, unaqa demay, xalq nima deb o'ylaydi? Men unaqa qilmaganman. O'zi ketib qolgan. Moshan hayda menga qo'shuvga chaqirgan, Jasur Badalbayev chaqirgan. Siz qilib o'tiribman. De, Dildora opada qo'shiq bor edi. Eshitib ko'ring dedi. Endi xo'jayinim yo'q, bir kun oldin ham bor qo'shiq eshitganmiz bo'lmasam. 20 ta qo'shiq ko'rsatgan. Bittasi ham yoqmagan. Ikkalamiz eshitib turmush o'rtog'im bilan. Ertasi kuni nim urushib qoldi, endi bo'ladi-ku. Xo'jayinim ham bor, hali mayli endi shunaqa deydi menga. Sharda tashlaydi, hamma narsani shuna ketadi. Bo'ldi. O'ylab ham, gapirib ham hech narsa demaydi, bo'ldi. Bordim o'sha momentda qo'shuvni, o'sha qo'shuv shunda qo'ysa yig'lab yubordim. Mash qo'shuvni aytaman dedim. Bu men uchun qo'shiq ekan. Bo'ladi-yu insonda. Biz san'atkorlarchi, hali ta'sirchi ham bo'lasiz-ku. Mana gapirganimda ham o'zi
من در ایموت سکوش لیده حالی حیجان خس حیجان بله و شش لیر ریزگی قدم یا نمیگی تسانیده یا وای نمیگی تسانیده این بکوشو البته یا لکن تیز خیتی کل دلم شکل عشلو چکونچه ها که این دب خیات ایت ایر خاطر اورش دکورم مال خورش کنچه دکوره ده کنچه دکوره ده یا از یا بالا بار که ارتد که بالا رم بذ بار بار بر میتم بو سنت بو سخنه بو خم مس من عمر اتش نکور واسه سودی آخ بکیت واد بله خمس اوت کنچ لگن من هر دقیقه خس قلمه اوشان چه هر بیت حرکت ما اوشان ارسان میم که توگان حالت ده حرکت قلمه هیچ خاچه اون ارسان من اونت مگم ما لیکن قل دیگانه من یانم که بالرم من آیلم قل دیگانه شو دیدی که اوشان چون بو اوت کنچ سنت ده بختلی با بیشب چرایلی یشب قرد مستن پینسی که چخش که بیدیم یخش انسان بولم تورسی ده راست هم دلدار نیازوانه سنت دیگه خیاطن اکیگه بولیب قرش مونکن راسته هم بر دور بوگن و حاضرگی دور اون من باشقه چه باشقه دور راسته هم گلی بیش نیاد که اوزنی سیوه یاد که و راست هم همه گه تصر قلیاد که انرگیتیکی اینگز حاضر بار راسته هم بونو تورو اویزم سپورت میکنست راست هم بار مشون انرگیتیکی شو اکت بار سس حقه دیگه برستی بار بار چونکه مز بلن او خلیگه برنچ قسمه دیگه پشکم ده جمعنجه دیگه پشکم ده او باشقه دلداره اید او ماش نقه دلداره ایده خلیگه انو اشتگه اشق بارو قرقاله انو کمپر ماش نقه سنه مرد کتا ده کمپر ده هرگه آشر کتا ده سیف گیه ده شو خیات ایز اکیگه بول گنده گی برنچ قسمه حقه ده من سوالم باریده یعنی دلدار نیازه بگه بیت نرسه تیگمست میکنه تاثر قمست میکنه بیت نرسه qanaqa dur sani nusxadek qabul qilishsa kopiya ya'ni kimnidir nusxasidek qabul qilishsa chunki nima bo'lsa o'sha davrda Yulduz Usmonovani manerasi Yulduz Usmonovaga taqlid ovozi ham shunaqa o'zligi yo'qdek xuddi bir kimnidir nusxasidek qabul qilishligisi sizga ta'sir qilmasmidi man endi yana bitta haqiqat man shu insonni o'sha mana Yulduz Usmonovani qo'shiqlari bilan man san'atkor bo'lganman Yulduz Usmonovani qo'shiqlarimdan san'atga kirganman. San'atkor bo'lish meni miyamda ham, aqlimda ham bo'lmagan. Men katta tikuvchi bo'laman deb orzu qilardim. Rost. Lekin shu bilasizmi? Ha, tikaman, tikishni bilaman. Tikmayman hozir, lekin tikishni bilaman. Lekin men shu insonni san'ati bilan sahnaga qadam qo'ydim. San'atkor bo'laman deb oldimga maqsad qo'ydim. Shu insonning qo'shiqlari bilan. Haligacha men ijro qilaman, lekin hali fonogramma qilibmas. Xalq bilan birga o'sha yoshli paytlarimni eslab o'sha qaddingni tik tut ayol o'shanaqa bir hayotiy qo'shiqlari ko'p bo'lgan man o'shalarni etib sahnada yurganman qo'shiq etib shu bilan qadam qo'yganman chiqqaningizdan keyin manga kim nusxati a chiqqaningizdan keyin siz tan oldilar u inson kimgadir havas qilib san'atkor bo'laman undan o'ylamaganman ham kimnidir nusxasi degan man qo'shiq kuylasam bo'ldi deydi mani kimgadir o'xshatishlari mana shu san'atkorga o'xsharkan degan narsalar mana endigi kunda masalan hozir o'ylayman man o'zimni yo'nalishim bo'lishi kerak o'zimni san'atim o'zimni qo'shiqlarim bor manga hozir uncha o'xshatishmaydi o'xshatgan odamga aytaman mani o'zimni qo'shiqlarim bor man o'zimni qo'shiqlarim bilan xizmatga boraman o'zimni qo'shiqlarimni sahnada ijro etaman man Yulduz Usmonovani qo'shiqlarini ijro etmayman masalan to'yda aytishingiz mumkin bitta jonli ijroda aytishim mumkin qo'shiq emas ovoz tembr hozir o'xshamaydi tembrim hozir man tembrim masalan o'xshamaydi bir tadbir deymiz hozir aytmayman u tug'ilgan kunmidi tadbirmidi yo konsertmidi aytmayman lekin bir narsani guvoh bo'lganman shundan kelib chiqib savol bermoqchiman ustozlar sizni masalan qanaqadir bepisandlik qilsa deymizmi qanaqa shunga qaraysiz shunda ham baribir shunaqa anaqada qolaverasizmi nima deydi hurmatda siz normalniy kuzatuvchi bo'lgan ekansiz qattiq kuzatgan ekansiz tushundingiz savolni man tushundim savolni man aytdimku kechirim menga aytaman ko'p narsalar menga juda ko'p og'ir zarbalar bo'lgan bu narsa san'atkor uchun juda og'ir narsa lekin shuni menga kuch bergan uzoq turib qolgansizda gul ko'tarib adashmasam endi uni aytish ismlarini aytishni kerakmi yo'q kerak emas lekin mana ko'rgan ekansiz o'sha yodimda qoladi o'sha yerdan yoningizdan o'tib ketyaptida o'sha ustoz siz turibsiz shundoq man achinib ketgan man o'zimga noqulay bo'lib ketgan nimaga bunaqa bo'lyapti nima qilgan shu ayolga shu xonanda nima qilgan ekan deyman deb gul ko'tarib kelib turibdi yaxshi ko'rgan urushmagan yaxshi ko'rgan hech anaqa yo'q raqobatchi emas masalan o'sha payt jabr porlab yurgan paytingiz ham emasda bundoq qarasa chiqib ketgansiz nima qilasiz kerak siz sig'magan davrada turishi nima keragi borda masalan berganmi ketganmi
Bu narsa, bu san'atkor uchun og'ir narsa bu. Unaqa narsa menda u bitta emas, uni hali 100 marta bo'lgan. Ko'p narsa, ko'p bo'lgan, to'g'ri, bitta san'atkor, ko'p san'atkor bilan bo'lgan bunaqa voqealar. Men boshqalarni hech ko'rmagandirsiz, endi men o'z aytaman-ku, shu narsalar insonni charxlab-charxlab kurashar ekansiz hayot bilan. Bular hammasi meni yaxshiligim uchun xizmat qilgan deb o'ylayman, to'g'risi. Men buni afsuslamayman. Balki o'zim ham balki shu yerda xato qilgandirman balki deyman. Borib Borib xato qilgandirman. Shu borganim xato bo'ladi, boshqa nima xato bo'ladi? Borganim xato bo'ladi. Munisa Rizayevaga ro'yonalishiga o'xshab qolgan qo'shig'ingiz. Shu savolni kutdim sizdan borku. Bilasiz. Siz shu savolni ko'pchilikka hozirgi san'atkorlarning hammasi Munisa Rizayevaga, Munisa o'zi ham gapirdi. Men anaqam qaytarish yo'q. Bitta narsani tushuninglar-da. Tushunasizlar, to'g'risi. Qo'shiq chiroyli bo'lib tursa-da. Bunga o'xshar ekan. U ham mammalikka kiradi, kibrga kiradi. Men uni qo'shiqqa o'xshagan qo'shiq aytmayman. Nimaga? Uni so'zi chiroyli. Masalan, o'sha Armon bo'ldi. Hamma aytdi Munisaning qo'shig'i. Qaysi edi o'sha? Armon. Oradan vaqt o'tib, o'sha menga qo'shilib yig'ladi. Ha, shundaymi? Qara. Mana o'sha qo'shiq Munisa Rizayevaga o'xshaydi ishdi. Lekin uni she'rlariga e'tibor bering. Uni ohangi menga yoqdi, menga nima farqi bor kimning qo'shig'iga o'xshashi? Mualliflar birmidi shunda? Muallif Jasur Badalboyev. Munisa ham Jasur Badalboyevdan olar ekan olgan qo'shig'ini. Chunki Jasur Badalboyev men Munisaning qo'shiqlarini, men qo'shiqlarini men qilganman. Endi menga o'sha qo'shiqni ko'rsatdi, menga yoqdi qo'shiq. Menga nima farqi bor kimning qo'shig'iga o'xshash? U ko'rsatganmi yo siz borib xuddi shu Munisa Rizayevadek qilib bergan? Hech qachon. Jasur Badalmayev Munisaning qo'shig'iga o'xshagan 20 ta qo'shiq ko'rsatgan. Hozir mana Munisaning qo'shiqlari mana shlager bo'yapti. Mana shu 20 ta men bittasi menga yoqmagan. Men qo'shiqni ohangi emas birinchi. Men she'riga qarayman qo'shiqni. Men avval she'rni eshitaman. Armon bo'ldi, mana Hamdam o'zi YouTube'ga ham qo'ygan, Dildora Niyozova ijro etgan deb. Hamdam qilgan ideyani menga shu qo'shiq yoqib qolgan, u Munisaga o'xshaydimi, u boshqa san'atkorga o'xshaydimi, menga uni qizig'i yo'q, to'g'risi. Uni qo'shiq umuman eshitmayman. Umuman uyimda ham faqat to'g'risi eshitsam Qur'on eshitaman, yashirmayman to'g'risi. Faqat Qur'on turadi uyimda. Men umuman muzikadan o'zimga qolsa ham, o'zimni ham qo'shiqni eshitmay vaqti kelsa. Lekin o'sha ta'sirlanib qolganda menga chaqirishadi, mana shunaqa qo'shiq bor deganda borib eshitsam, o'sha qo'shiq yoqib qolsa ijro etaman. Men uni palonchiga o'xshar ekan. Keyin men Munisa Rizayevadan ancha oldin chiqqan san'atkorman. Men o'zimni yo'nalishim, o'zimni hayotim, o'zimni ijodim bor. Keyin biz o'qishuvlarni bizga shunchaki badar ekanman. O'qishimizni katta-katta pulga sotib olamiz, kerak bo'lsa-da. To'g'risi-da? Yulduzingman qo'shig'ingiz qirolichamanga juda ham o'xshaydi. Uni ham shu gapni aytishgan. Bitta endi men sizga tarix aytaman. Bizga o'sha Bahodir degan bola yozgan. Yulduz opaga juda fanat bola. Uni o'sha Ziyodani qo'shiqlarini, ko'p qo'shiqlarni, shlager qo'shiqlarini yozgan bola. Shunaqa vaziyat bo'lib qoldi, biz urushib qolgandik o'zi. Men ozgina kelishmovchilik, urushmaganmiz-ku, kelishmovchilik bo'lib qolgan. Bo'ladi. Ha, o'sha Bahodir o'zi bilan ozgina u bunaqa aytarli darajada emas. Ijodiy jarayon. Ijodiy jarayon bo'yicha bo'lgan. Shu bilan keyin yillar o'tgandan keyin shunaqa vaziyat bo'ldi, Dildor opamga qo'shig'im bordi. Men ham o'sha ikki narsani esimdan chiqardim, hamma narsani. Bo'ldi, Bahodir nima qo'shiq bordim. Endi uni gina saqlamaysiz-ku baribir. To'g'risi-da? Bu ijod. Ijodda hamma narsa bo'lishi mumkin. Borsam, shunaqa chiroyli qo'shiq, yulduzingman. U yerda qirolichaman degan so'z yo'q-ku, ohang o'xshashi mumkindir. Yo'q, o'xshatmaysizmi o'zingiz shunda? Shu shu taraflarga ahamiyat berish yo'q-a sizda? Sardor, men aytyapman-ku sizga. Menga umuman farqi yo'q. Menga qo'shiq yoqdimi? U yulduzga o'xshaydimi, Moldaga o'xshaydimi, menga qizig'i yo'q. Men o'sha qo'shiqni aytaman. Mani xo'jayinim ham shu yonimda insonlar bu qo'shiq aytma, palonchi o'xshab qolibdi desa, men aytkim keladi shu qo'shiq. Lekin aytishadi yoningizdagilar ham. Aytishadi. Lekin men menga qo'shig'i yoqdi, ijro etaman deyman. Mana shunaqa prinsip deydim. Mani shu xarakterim shunaqa. Lekin men hech qachon mana shu kameraga qarab aytaman. Hech qachon mana shu palonchini qo'shig'iga o'xshagan qo'shiq bo'lsin degan narsani hech kimga aytmaganman, aytmayman ham. To'g'risi-da? Faqat menga qo'shiq ko'rsatishadi, yoqsa qo'shiqni olaman, yoqmasa agar ishonmasangiz, men hozir olib chiqmasa ko'rsatishim mumkin. Mana ideyalar, bir dunyo ideyalar. Olsam o'sha yerda, ha, mana opani qo'shig'iga o'xshagan qo'shiq bor. Munisaning qo'shig'iga o'xshagan, Moldapani qo'shig'iga o'xshagan qo'shiqlar bor. Moldapani, opani qo'shiqlari. Birinchisini tanitgan qo'shiq, baribir o'sha yo'nalishda ketadisiz deb o'ylagandingiz-da, u yo'nalish boshqa qaytmadi ham. Yo'q. Lekin u bor qo'shiq bo'lgan-a? Eski qo'shiq bo'lgan. Xorazmli bola ijro etgan bu qo'shiqni, xorazmli yigit tomonidan qo'shiq ijro etilgan. Xalqona bo'lgan u. Xalqona. U ham zo'r etgan. Uni endi she'ri juda ham hali nima deydi bizani mentalitetga to'g'ri kelmaydi. U
O sezilib turadi. Sizikidan ham sezilib turadi. Yo, sizikidan. Men shuncha aytmayman deganman qo'shiqni. Men uyalaman bundan qo'shiq aytishga deganimda, yo'q, aytasan shu qo'shiqni. Mana shu qo'shiq seni xalqqa tantadi deganlar, lekin rahmatli Tohir aka aytganlaridek shu narsa bo'lgan. Sen yoshligingga kibrlanma. Sen yoshlik go'zalligingga ali mahliyo bo'lib qolmagan. Ha. Sen yoshing ham o'tadi. Undan ko'ra mart seni sevadimi? Azgina xunuroq bo'lsa ham, azgina shahzoda bo'lmasa ham, o'shani mahkam o'sha, o'sha bilan baxtli bo'l. Bu yoshliging o'tadi, ketadi. 40 dan keyin bo'ldi, o'zi yoqmaysan degan. Mana bu hazil tariqasida aytilgan qo'shiq bo'lsa kerak, shu narsa ali kastimidan mahkam tut degan so'zi xalqqa yoqar ekan. Ani hozir ham so'rarsa, kastimidan mahkam tut degan qo'shig'ingiz bor-u deydi. Ashulani o'zini o'sha. Ishonma. Ha, ishonma. Akanglarga ishonma. Akanglarga ishonma. Akanglarga ishonma. Akanglarga ishonma. Akanglarga ishonma. Lekin siz bilamiz, eng asosiysi xalqda ham, xalqda bilmasa bizni san'at ichida yurgan odamlar bilamiz, hech qanaqa akanglarga kuningiz qolgan emas. Astag'firulloh, astag'firulloh. Bo'lmasin ham shunaqa. Sardor, nimaga erishgan? Men haligacha aytishadi menga, nima yordam? Qanaqa sizga yordam? Shunaqa muxlislarim bor, men shunaqa xursand bo'laman. Ijod qilganimga ming marta shukrlar qilaman. Nima sizga yordam bersak, shu bizani ham hissamiz qo'shiladi san'atingizda gullab yashashingizga deganda bor-ku, yig'laveraman. Okelamas yaxshi insonlar. Bor shunaqa insonlar, mart insonlar bor. Lekin menga o narsa kerak emas. Men shuna shu darajagacha keldim, Xudoga shukr. Nimaki peshonamda bo'lsa, shuni ko'rishga tayyor bo'lgan yashaydigan ayolman. Menga oshna narsa kerak emas. Keyin ali nima deydi? Mansab narsalarga uchgan ayol emasman. Iloyim oxiri bilan shunaqa bo'lay. Agar qo'shiq kimdir masalan o'zim tahlil qilibdi, shu qo'shiq chiqmaydi ham, uzoqqa ham bormaydi. O'sha undan ko'ra munisani eshitilay deydi. Buni eshitgandan ko'ra deydi. Rost gapdi Sardor. Buni eshitgandan ko'ra munisani eshitib qo'yilay deydi. Demak, qo'shiq yaxshiki, chiroyliki, xalqqa yoqmadi. Yo'q, bilasizmi, bu e'tiroz etadiganlar ko'proq bu unga emas. Endi agar siz mahoratsiz, men haligi kuylash manerangiz, mahoratingiz, ovozingiz bo'lmaganda boshqa gap edi. Balki bu yot tarafi ham bor-da, masalan, shunda ovozi, mahorati bor, nima uchun o'zini yo'nini yaratmaydi degan ma'noda balki fikrlar ham bordir. To'g'ri gapingiz. Aytmaganimda aytishim kerak emas o'zi yulduzing menni. To'g'ri aytdingiz, qurolicha menga o'xshaydi qo'shiq. Yo'nalish bir xil. Qurolicha menga o'xshagan qo'shiq. Lekin menga yoqdi. Masalan, o'shani ham nima aytar ekanman, u ammam qo'shiq o'xshab qolyapti desam bo'lardi-ku. Oxir ku haqida qo'shsanga nima kerak deydi. Farzandlarimga degan qo'shiq. Mana yaqin degan yozibman. Farzand qachon otam derkin, onam derkin. Shunaqa repertuarim shunga qo'shiqlar ko'p olaveraman. Yoqdi men tamom de. Konsert qachon bermoqchisiz unda? Yo'q, men konsert bermayman hozir. Nimaga? Uni keyin. Hozir mana uchastka ko'chdi. Hozir yaxshi davriyu aynan hozir qo'shiqlaringiz. Yo'q. Bu mas'uliyatli u narsaga mana odamlar eshitibdi meni qo'shiqlarimni. Eshitdim, mazza qilsam, konsertda nima foyda? To'g'risi. Mana shu qo'shiqlarni ijro etyapmanmi? Menga yoqadi. Ko'nisinibdi. Nima ko'nisinibdi? Konsertda. Oson emas, Sardor, to'g'risi. Men qancha asabimni yo'qotaman. O'zi bilmadim, charchab qolmanmi yoki qiziqish qolmayapti shekilli. Yana ham sokinli. Nimaga o'sha qolib qolman? O'zim ham bilmayman. Shu mana uyimga studiya qo'yaman hozir. Podvalga. Studiya qo'yaman, podvalim polniy studiya bo'ladi. O'zim qo'shiq yaratib, iloji bo'lsa shu bolalarim bilan bo'lib, kamroq ko'chaga chiqsam, YouTube orqali xalq qo'shig'imni eshitsa-ku, mazza qilsa shu menga yetadi. To'g'risi. Buyurlar, meni konsertim qo'yaman deb nechta odam qo'yamiz konsertni. Nima kerak bo'lsa biz qilamiz degan insonlar bo'ldi. Mana kimlar o'tmagan joy qo'ygim kelmadi. Xohlamadim, xohish bo'lmadi. Endi mana shu ishonmanmi? Yuragim armon bo'ldi qo'shiqlarim, ona qo'shiqlari ommalashgani uchun ko'pchilik endi konsert bering zo'r bo'ladi. Men odamlar gap emas, o'zimga ishonmasam qilmayman. O'zimga ishonmasam konsert qo'ymayman. Hozir aynan o'zingizga ishongan. Yo'q, ishonmayman hozir. Tarzdasiz-ku? Yo'q, men hech qachon ko'rmayotgandim. Bilmayman, o'zimga ishongan tarz emas, balki charchagandirman. Asosiysi doim xursand bo'lib yuring. Sizga beradigan savollarimiz shulardangina iborat edi. Men sizga tilaymanki, yaqin orada konsert berishingizni va shunda sahnaga chiqqaningizda xursand bo'lib ketishingizni, anshlakdan va birinchi qatorda biz o'tirganimizda. Men juda ham xursand bo'ldim, Sardor, to'g'risi, ko'rganimdan. Mana shu faxrli insonni qilganingiz ham bu katta savob. To'g'risi, bu hammaga emas-da, bu narsani bon ko'tarib qilish hammaga ham emas-da. Men o'shaqqa borib yig'lab keldim, to'g'risi. Oson emas. Mayli, hali aytganingizdek, yaxshi insonlar, mashaqalarni ko'p qiling. Demak, o'shaqa kuch qudrat bor ekan. Shu narsaga qo'rqmasdan qo'l uradigan boy insonlar ko'p bo'lsa, siz shunaqa
تشکیلی ایشلاری سکوب بولیب یخشی ایشلاری سکوب بولیب همیشه ایلی آلده سیزی هم یوزیارا بولشن خالی من خاندانمگی تشریف بیرگنیزم بین های بختیار من تورسی ینگی خاندانده؟ دیم ینگی خاندانده منه سردار اکنه سردار کتوالدیگ اینده یاشمز بگیم تورسی سردار اکنه از قررت مقلبه اگر خطا گپرگم بوسم من ناتور گپرگم بوسم من ازر ساریم چای چون رحمت کارو چای کنه؟ کارو چای کب ایچشم زرار را چونکه ایمال قواتنه یه مرارکن کارو چای وشم چون شنو خپایت لفزه منتل سونی چمز این اقصه قره لیمونلیه که لیمونه براسم کنه که آخر تروچ خصوصیت لرگه گه بو منتل لیمونلی بو کریوگنده هم سوارسیز بوله بولادم کریوگنده سوارسیز بو بزه یک حالدم بو سنت که کریگنه ایزگنده چیل بولده؟ 18 یلی چه دیگه 3 دانه مایلی باریگ شکر یا خواهیم خال کوچو آب که مدتی زمان بود خانه دانگی یا من مقاله میاد غنی گپر ماش آقا من قلارم شو نمیگه دیگه ایند ایجاد خوری لی ایجاد خواه مسکو بری گپ بولار دیگه این مخوام وقت نیم زود بول بیت خالق اعتبار الهی شلو قبضه خالق اعتبار دان خامی لی من بکوری اتریانم از خال آخرین یکش کرد که انسه یا ترمش ارتاقی زد بو تلگه دیزاین. آخ با بولش خاله. هر دمیت هم آخ بوسن یارق بوسن دو. بو من میخم خاله مس. هم من اشود میخم خاله مس دیگه اندم لیکن من دیوکش. تل داره ویال میسم من کاری دوردا بوتر دیزه. من مس من رژیسور بولی زیت من مشتاق کریلی مشت تو تریلی. میبود تو تر مادی رژیسور؟ نه میاد. من مشت باشد که بیک موتی بولادم دادم موزیل که یه اشود تو زبان خودت. مشت تو اشود جا کنی. دورا من گمبلش بیتو من چهار پای شد. من این اولادم کی علی من نگاه یال تر آنار سه تور که مثلا کردیم، مامان آدرس. آلوی یخش کردم من مثلا. آه خویت شو خویت چهسی؟ من دنیا یخش کردم. اوتی باش کدام باش نیم است؟ ماشین من میخم خانه، میخم ولارم کیسه شد تو کتول من. چرا لی؟ گذار. اون دنیا اینجی قل دی من میخم نقلب خالق رحمت من نیچیل دوم دیاش دیو چه خانه خاص یکیم فرزند دارم چندم؟ الله خدا خونه لقلا خوچینم. خلاص تاب کن پلیس شد کیش لات بسله. وای نمیگه. آیوی؟ سیکی سیکی این قلدی منه خدا باش کن بو؟ منگی آخت نه میده که چون سلام اوزم یا آقا سخال کردی آخانم سخال گنم ده بو سخال دیگه آخانیز نمه دیده یک که قاله او ترسه اویز بوله دیو خلق خاطر جمله چون چون او شده دیگه آخانم چون کتاب لنن چون بو منه اغلم چون اغل چون چون قزم خانه است من بگم میه بلکه قزم چون خانه خازر لدی قزلاغم چون قزلاغیز اوتر بطل تلویزر کری من بگم من قزم اسم نما قزیز السلام علیکم مسلیما علیکم السلام یاشی نیچی ده مسلیما قانا قزم یاشی نیچی ده ایت بیر نیچی هرسن و من قزم عدسی گی اخشار کن عدسی گی اخشار دستان قزدان؟ این من اشرا کمچه ازر سوریم هم چونکه الان بیت مگم این خواهد یا بزیگیم بیم ازر سوریم بزیگو تیاب میمز بابر یقن دار یقن داری منتن چختی بو اینده بول بو زبرت نیز بو زبرت نیز آنه بی آده منه خوش اینم ایتن دی بو بزنه زیرت کم پایدی تقنو تقنو تماشا قلسن وای بو مشت تو ارد سالیت تو مشغل آردیده بیت میگم باید شونو که چرالی سالیت کور نداشت شونو یوانیست سالیت آت کندی با اول مکانسه اول چه اون خانله اول خانم جواهر میخوام لب لامد ایام میخوام لب لانه که لعاب بود وان این د وزر ویم دم لب کور واس میخوام لب من میخوام نیاش کور من ات پس چند نرسه دارن حالا چک کیچ مبته مامن گیچه مامد که هیچ آنکه توشاب کوی میسلم اتو سرانچو ماست مسلی که سرانچو می‌دی توشاب می‌دی می‌یان قاده ایرم کوی می‌دی آه نرس توشاب ترمی ای وای سیتا موسیقی بود ده سیتا موسیقی ما تون جیمی جیمی داره بس نخستن چکی از جیمی جیمی خاچه نشه چکی سیاس نخست خورک خورک که گرمی مس نه خورک است زوکو این دوام ای تو من که سردار جدی آن دیشه گنامه چون من نه جای دان کار دکور خم کیتم اونم ندارس کم ترس کن استودیان کورس تیم زیگی من استودیگی برایش کیم چیاده؟ اول یه قصدی من است فقط بو ترین رفک قلادیان خانه ای که قنقه ترین رفک قلادس ترینرژور ترینرژور نی دیدم سپورت سپورت زاو ایم اول خشته قرلش کیت وقت دخول است اش نقد زاو ترین رفک آب کلام زینه کلاده نقلارم از بیت کنن که
خدا خالصه. زور. بیت تنورف که خلب. بو من آموزش استودیاس که خلمات کن جای تو ره. بیاد استس کشو عیتاد کن. کشو کلیات کن. از دو شم موسیقی که بیاد تنورف که بله. یا. نکام است. بیاد. من اینا آواز ساز لب. بیاد. وی. بیت من. سلام. سلام. بود زال. رپیتیونی خانه خام. بیاد یه مامی یه قصه خن بولاده بیاد سخن خلاده. زوکیزلیت سه بله. زوکیزلیت سه خلمات داد. بیاید سه رپیتیس ترینرفکس ویاده ایریس ترینرفکس. ایا؟ سردار. تلاپه. یه مانگل استیلیج. بیترش در بلند خدا خالصه. هم این نقل کیلاده بیت کاپراتور کیلاده. خدا خالص. زور ویله بس زیاد کن قری. کجاینو؟ ما املا قدرت اخلاق ویز سردار. آهی. یا خورسان بله من. خار بر کوچلی ایرکین آرکس ده کوچلی ایال ترده دیگه ما کال بار. بو وکال نیوزی کریم. بیت میکروفون ترده. اوه وکال. تمام یاده. نشان داد کورستونی یاب کندیک یعنیل آخر ده. تو گفت کندیک لیکن آدم ل توپالان کوارشته همه جدیم کوب خطل آلدیک. اعتراض ل تکلیف ل. بوسن دامیت. قایتیل دشته و طلب لان آرست جدیم کوبه. دلداره نیاز او بلند صحبت ولیش احتمال کلش کنده راستن من دیدم خورسم من دیدم خورسم شاید چون منی کلیک من ازور سریم من بیتم گیان خانه دارم گیر باشه بگن اوجش لیکن شروع خزوده برنش بذار بودی این اساسیه برنش بودی دی خدا بیت کن نکن خدا خالصه الله خدا میخ مقاله سر داره که سر دارم من پات خالیم چیلی مزمن یمان کردم من بار نرسن گیر پرمن سیز باشه چی لیگیس؟ اینو خیلی خدی گپ. اوجش پایین تیم سومات آیندی. هر گپ رفتیس. اوزم بلیم حالا جوان بیار با. آکیم تو رفته آلمد. هی. گپ رم. گپ رم. گپ رم. اولیم گپ رم. سال پوشکی گفته سال پوشکی گفته. خنک پوشکی. لیکن هم از خوبات زمان این دکتر شکل داده کوزم. لیکن خورم میگپ رش. سیز بگن آچین. تو ارز بار کو. بالا نقص بار. باشکه. خورم میگپ رش لیس. حقیقت که تیخرش و همه یم. منم پول نکمیکیم تو ارز. آتاانم خرابتم. او کشون از میکنم. اون از میارد که ما کشون. او رستم شریف مس. اون کشونیم شیرانیم. همه از نماد شیرانه. شاعر لب برگلی دیاز گیم بذار. نبگی موسیقی خسون رو دلیر نظرف چکی چکی زیگو خشید. این سرد اوز یه تا نوت بوسه این کشون. وای ماشین سویت می ایند. باش که آنو آنو. آخه این چرای لیده. بریکت آپاچل شو باهان اون کس اولی گرش سیگه رش میده کوچیز. این آخه. روک بار. پاپسا بار. ایا من رو پاپسا دارم. این دیتا من دی خارق العاده است. یه تو نوت داد. پاپسا بوله. من امروز این وقت نوت پاپسا خوش لر. این تو ما حاضر کنده. من کنی کم. یعنی بو. آره که کت بیش از وقت نگه. من نسیتی صورت شو ات وکس. تلفن ماشین نیست. بله. سالم من یه سال دیگه میام. کی دوبار میسیس؟ اسب؟ کی دوبار میام؟ من یه. تلفن پروست اوت پی تونه. یه شن چیکار کنی بوش باس. من تو خلاصه وقتی نتوانم از من تسلیم سوال کامی همه از این دیوار یا سپانیانس لذت شانزده تولید دارم استیلی استاپیل نه چیل دارم ریجاتا و مگه بیتم استیلی خلاص مگه نه من کریم اون خامه شوخ بلند سیگ واسه استیلی کریم است چون چرایی جای لانم گپ ما کویی، من با چرایی کادر لانم کویی، من تورس بارو که من دست رگان کریم است، صبح کریم است، سامان بارو همه دل آنهاست، همه نشان داده چهود کی دیده کنم؟ من گپ بکورس. آن حقیقت اصل ده. یا خورک من تورس گپ روش که بارو. نمی خورک از؟ هیچ خورک نیا عیال گوش نمی‌کنی. من گپ است چه؟ ناتور گپ رو کوی می‌دیم من بارو. ما تور نکن گپ راست مگه گپ لانه بود؟ سیگ پاردیو، سیگ بارو خورم. ای نخس صبح بوده یکی چیش که حالا گه یه مردی گیان طرف لاره بوده گیان بسه بسه یه چویه من تیلی چه مزه یار پویدی زه یه دزدی تریم چه خوش بس بس خلا است چای چون احمد یه مال خوری تر نیم خوری چای چون است یا ولن یا ولن چای چش خریده چای زرر یه مال فرمان خلاده چای چای چون احمد یه مال خوری که اون بالا که مخته یه مال یه سیم خالی